Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz navbatdagi Zintar Master X apparatimizni Toshkentdan kelganlar Boburxon akamizga topshiryapmiz. Buni qanaqa ishlashlari, funksiyalari hammasini tushuntirildi bularga va noutbuklarga kerakli programmalarni o'rnatib, eng oxirgi abonalikni qilib berildi. Buni 2 yilgacha bemalol yangilik chiqsa abonalikni bekorga bo'ladi. 2 yildan keyin abonalikni qilish kerak bo'ladi. Xohlovchilar qiladi, xohlamasa shunda ishlatsa ham bo'ladi, qulplanib qolmaydi. Va bizda buni biz rasmiy dealerimiz, bizda servisni obsluzhivaniya, abonalikni xizmatlari bo'lsa, bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Shunga o'xshash apparatlar va bundan boshqa apparatlar ham agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Yordam qilamiz va buni to ishlatib, o'rganib, ishga tushirib olgunlaricha Boburxonni masofadan turib qo'llab-quvvatlab turamiz. Nima yordam kerak bo'lsa, biz bularga sertifikat bilan beramiz. Rahmat. Yaxshilik kelishdi. Rahmat, rozi bo'ling. Kimga shunaqa nima kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Boshqa amitor.